O'rta asrlarda Yevropada boylar va kambag'allar qanday hayot kechirishgan? Barcha Yevropa mamlakatlarida shahar aholisi tarkibi deyarli bir xil edi. Jumladan, Venetsiyada 1573-yili qora ulat tarqalishi arafasida boy xonadonlar vakillari 10 mingga yaqin bo'lib, bu raqam umumiy aholi sonining 5%ini tashkil qilardi. Neapolda 80 ming aholini boshqarish ko'pi bilan 700 kishi qo'lida edi. Shahar zodagonlari orasida shuhratparastlik, manmanlik keng tarqalgan edi. Tommaso Campanelli Quyoshlar shahri asarida kambag'allar ochdan o'layotgan bir mahalda Neapolda senyorlar o'z pullarini ov itlari yu otlarga, qiziqchi artistlar u aysh ishratga saflaydilar deb yozgan edi. Senyorning 100 EQ daromadi bo'lsa, unga qaram kishilarning 50 daromadi 3 EQ dan oshmas edi. Ularning uylari ham bir-birinikidan tubdan farq qilardi. Boylarning g'isht va marmardan qurilgan hashamatli koshona saroylari atrofida kambag'allarning zich, yupun kulbalari joylashgan edi. Shaharlarda yildan-yilga kambag'allar ko'payib bordi. Ular savdogarlar va hunarmand ustalarning og'ir ishlari va yumushlarini bajarar edilar. Tez-tez takrorlanib turadigan urushlar, yuqumli kasalliklar qayta-qayta bo'lishi shaharlarda gadoylar, mayib majruhlar ko'payib ketishiga sabab bo'lardi. Boylar ehtiyot choralarini ko'rib, dala hovlilariga chiqib ketardilar. Shaharda qolgan kambag'allarning kasallikdan qochib boradigan joyi yo'q edi. Epidemiya tugagandan so'ng boylar o'zlarining tozalangan uylariga biron kambag'al ayolni sinov tariqasida yashash uchun qo'yib ko'rganlar. Unga kasallik yuqmasa, keyin o'zlari ko'chib kirganlar. Qahatchilik yillarida shaharlar qishloqlardan najot izlab kelgan och dehqonlarga to'lib ketardi. Shahar ma'muriyati turli yo'llar bilan ulardan tezroq qutulishga harakat qilardi. Manbalardan birida yozilishicha, Fransiyadagi Lyon shahri aholisiga 1656-yildan boshlab kambag'allarga, gadoylarga homiylik qilish, boshpana va ovqat berish taqiqlab qo'yilgan edi. Lekin 16-asrda begona gadoyni haydab yuborishdan avval davolashgan yoki ovqatlantirishgan. 17-asr boshlariga kelib, uning boshini olishgan. Shu asr o'rtalaridan esa uni qamchi bilan savalashgan. Asr oxirida surgun qilib, og'ir ishlarda foydalanishgan. Yevropada ahvol ana shunday edi.